Aziz yurtdoshlar, bugungi kunda yurtimizda koronavirusning tarqalishini oldini olish hamda fuqarolarimizning xavfsizligini ta'minlash maqsadida hukumatimiz tomonidan kechiktirib bo'lmas choralar ko'rilmoqda. Ushbu hayotiy zarur choralarning yana biri bu aholini ommaviy transport vositalarida harakatlanishini cheklashdir. Bugun 22 mart kunidan boshlab Tashkent shahrida barcha jamoat transport vositalari, avtobus, metro hamda yo'nalishli taksilarning harakati to'xtatiladi. Hozircha bu holat viloyatlarga taalluqli emas. Tashkent shahri ko'chalarida harakatlanish faqatgina taksi va shaxsiy yengil avtomashinalarga ruxsat etiladi. Fuqarolarimizdan iltimos qilamiz. Mazkur cheklovni to'g'ri qabul qilib, karantin qoidalariga rioya qiling. Taksi xizmatini taqdim etuvchi barcha kompaniyalar narxlarni sun'iy oshirmasliklari haqida ogohlantirilganlar. Hurmatli fuqarolar, zaruriyatsiz ko'chaga chiqmang. O'zingizni hamda oila a'zolaringizni sog'lig'iga befarq bo'lmang. Ortiqcha hissiyotlarga berilib, turli mishmishlarga ishonmang. O'zingiz ham asossiz uydirmalarni tarqatmang. Vaqtinchalik cheklov choralariga qat'iy rioya qiling. Siz va yaqinlaringizning intizomga rioya etishi biz uchun juda muhimdir. Esingizda bo'lsin, karantin qoidalariga rioya etmaslik yoki unga to'sqinlik qilish jinoiy javobgarlikni keltirib chiqarishi mumkin.